Assalomu alaykum azizlar, iltimos qilaman, o'tkazib yormanglar. Men sizlarga hozir jannatning ikkita kalitini ko'rsatib beraman. Bittasi onam, bittasi mana opam. Azizlar, xabaringlar bor, 1983-yilda tug'ilganlar opam 43 yil bo'pti, oyoq qo'llari ishlamaydi. Bitta joyda yotadilar. Shu opamga onajonim 43 yil qarab kelib, charchab qolib, oqibatda o'zlari insult bo'lib qoldilar. Do'stlar, iltimos qilaman, yalinib, yolvorib so'rayman. Alloh uchun, onam uchun, opam uchun aziz ibrat Instagramimga like bosib, Facebook bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos sizlardan shu videolarimiz kengroq tarqalishida yordam beringlar. Sizlarni meni kanalimga obuna bo'lsanglar, bu videolarimiz tezroq sahiy boylarga yetib boradi inshaalloh, Xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. Onam uchun, opam uchun yalinib yolvorib so'rayman, iltimos qilaman sizlardan. Obuna bo'lib qo'yib, Facebook bosib, istoriya qo'yib, shu videoyimiz sahiy boylarga yetib borishida yordam beringlar azizlar. Shu kanalimizga obuna bo'lib turib, podpiska bosib qo'ysanglar, shuni o'zi ham onajonim bilan opamga qilgan katta ehsoninglar bo'ladi, Xudo xolasa. Ona, podpischilarimizni haqlariga duo qilib qo'ying onajon. Duo qilib qo'ying podpischilarimizni, bizga obuna bo'lganlarni haqlariga duoda bo'lib qo'ying onajon. Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi bo'lasiz, Xudo xolasa. Amin, amin, amin. Yaxshi bo'lasiz onajon.